2009 yil boshlarida Ukrainaga kelganman. Shu yerda ishlab, shu yerda yashab boshlaganman. O'zbekistonni oilam bilan doimiy aloqada bo'lib turganman. Nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-2 moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilganligi haqida xabar topdim. Suratim tuman ichki ishlar bo'limiga osib qo'yilgan ekan. Menga ma'lum bo'lishicha Samarqand shahrida 92-2000 yillar orasida o'zbek-turk litseyida o'qigan ba'zi yoshlarga nisbatan nurchilar tashkilotiga a'zolik tarzida ayblov qo'yilib, meni ham nohaq ayblab, qidiruv e'lon qilib yuborishgan. Men nurchilarni tanimayman, ularni adabiyotlarini o'qigan emasman. Ular aytgan tarzda dindor emasman, dunyoviy tarzda yashayman. Bitta aybim turk litseyida o'qiganimdir, ehtimol turk shirkatida ishlaganimdir. Shirkatni ham diniy tashkilotlarga aloqasi yo'q. Menga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi boshdan oyoq soxtalashtirilgan. O'sha vaqtda bunaqa ishlar ko'p bo'lgan. Ko'plab beayb odamlar qamalgan. Mirziyoyev hokimiyat tepasiga kelgandan keyin meni reabilitatsiya qilishlarini so'rab, bosh prokuraturaga, Davlat xavfsizlik xizmati qo'mitasiga, Senatga va sudga murojaat qildim. Ammo har safar mening murojaatlarim Samarqand viloyat prokuraturasiga yuborilaverardi. Samarqand viloyat prokuraturasi esa meni tergovga kelishim kerakligi haqida gapirishadi. Men tergovga bormoqchi emasman, tergov bermoqchi emasman. Sababi menga qo'zg'atilgan jinoyat ishi ekstremizm to'g'risida qonunning 1, 2, 3, 14 moddalariga zid. Shanxay konvensiyasining 1 moddasi 3 qismiga zid. Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasining 11 moddasiga zid ravishda noqonuniy olib borilgan va asossiz. Haliyam qonunlar konstitutsiyaga zid ekan, bir-biriga zid ekan, odil sudlov yo'q ekan, prokuratura noqonuniy ishlarga protest keltira olmas ekan, prezident gapirar ekan u, amaldorlar uni teskarisini qilar ekan, u yerda hatto mening oddiy huquqlarimni ham amalga oshirishni imkoni yo'q. Shu sababli men ham u yerga borishga hech niyatim yo'q. Men O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisidan eng avvalo qonunlarni isloq qilishini so'ragan bo'lar edim. Jinoyat kodeksidan 244-2 moddasini ekstremizm to'g'risidagi qonunning 3 moddasiga zid bo'lganligi uchun chiqarib tashlashlarini so'ragan bo'lar edim.